Assalomu alaykum, hurmatli ingliz tili va arab tili oddiyda murakkabgacha kanalining a'zolari. Nikolay Fedorovich Zamyatkin. Sizga chet tilini o'rgatib bo'lmaydi. Keyingi qism. Shu sababli agar kichik dialoglar uchun ham 15-16 kuningiz sarf bo'layotgan bo'lsa, aslo qo'rqmang va tushkunlikka tushmang. Axir siz non pishirishingiz uchun zarur bo'lgan bug'doy urug'ini endigina yerga qadadingiz. Tabiatga qarang, hech narsa tez fursatlarda meva bermaydi. Ha, bug'doy urug'i hozircha non emas, ammo albatta bir kuni non bo'ladi. Hech qachon o'zingizni o'zingiz aldamang, tilni ham aldamang. Bir kunda kuchingiz qanchaga yetsa, shuncha shug'laring. Har kuni o'z-o'zingizga imtihon topshiring. Bu yerda ikkinchi odam yo'q. Demak, hech qanday shifargalga va xiyralarga ham hojat bo'lmaydi. Siz bir yil davomida shu mashg'ulot bilan shug'ullandingiz deylik. Muvaffaqiyatlaringiz o qadar ko'p emas, chunki til o'rganish uchun eng oz muddat bu bir yil. Ammo siz endi okeanga konserva bankasida emas, mustahkam kemada chiqdingiz. Kuzatishlarimning guvohlik berishicha, chet tili fakultetlari talabalari odatda 3-yildan keyin o'z yo'llarini topa boshlaydilar. Chunki aksariyat hollarda ular vaqtlarini bekorchi narsalarga sarflaydilar. Til o'rganishning asosiy sharti 3-4 para ma'ruza tinglash u darsdan keyin 1-2 soat uy topshiriqlarini bajarishda deb biladilar. Axir ular umumiy kemada ketyaptilar va ularning kemasi kapitanning buyrug'igina bo'ysinadi. Sizning esa o'z kemangiz bor va o'zingiz kema kapitanisiz. Faqat hozircha biroz tajribangiz kam xolos. Bu yo'nalishda ko'zlangan niyatga erishish uchun yil davomida kamida 1000 soat shug'ullanish kerak. Bundan tashqari o'rganilayotgan tilda yozilgan 3000 sahifadan iborat matnni o'qib, tarjima qilish lozim. Bu mashg'ulot kishidan qat'iy rejani talab qiladi. Agar bir kunda til o'rganish uchun 3 soat vaqt ajratgan bo'lsangiz, uning 2 soatini o'rganishga, 1 soatini esa dialog yoki matnlarni tinglashga sarflang. Shundan keyin 2 yoki 3 soat davomida matn o'qing va tarjima qiling. Avvaliga lug'atlardan foydalanasiz. Asta-sekin so'zlarning tarjimasi xotirangizda qoladigan bo'ladi. Bu ko'r-ko'rona lug'at yodlashga qaraganda ancha samarali va foydali usul. Bir yildan keyin qarabsizki, chet tili sizga o'z ona tilingizdek qadrdon bo'lib qoladi. Endi siz uchun yangi va keng imkoniyatli bosqichlar boshlanadi. Bu ish uchun sizdan ortiqcha kuch talab qilinmayotganini seza boshlaysiz. Lekin bir yil juda oz muddat. O'z ustida nazorat yuritmagan odam yangi bosqichga 2 yoki 3 yilda yetib kelsa ham ajablanmagan bo'lardi. Ammo siz haqingizda bunday xulosa chiqarishni istamayman. Mening tirishqoq o'quvchim. Ana shu birinchi va eng qiyin 1 yillik bosqichdan o'tish uchun AQSh mudofaa vazirligining Monterreydagi xorijiy tillar institutida talabalar bir kunda 6 soat mobaynida o'quv xonalarida o'qituvchi hamkorligida shug'ullanadilar. Darsdan keyin 2 soat davomida esa uyga berilgan topshiriqlarni bajaradilar. Bunday tartib tilni to'laqonli o'rganish garovidir. Oho, bu qiyin ish ekan. Men buni uddalay olmayman. Bunga kuchim ham, vaqtim ham yetmaydi. Axir ishdagi odam bo'lsam, deyapsiz-a? To'g'ri eshitdimmi? Eh, mening o'ta band o'quvchim. Siz hali kim bilan ish boshlaganingizni bilmaysiz shekilli. Meni har qanday bo'lmoqli gaplarga ishontirish aslo mumkin emas. Endi ijozatingiz bilan sizning kun davomida nimalar bilan mashg'ul bo'lishingizga bir ko'z yugurtirib chiqsak. Uyqudan turgach, yuvinib, taranib nonushta qilasiz. Shu qisqagina vaqt davomida televizor ko'rish uchun qimmatli vaqtingizdan albatta ulush ajratasiz. Kiyinib ishga jo'naysiz. 15 yoki 30 daqiqani yo'lga sarflaysiz. Shunday qilishga majbursiz. Ammo shu paytlarda quloqingiz bo'sh bo'ladi-ku. Hozir texnika juda maromida rivojlangan. Ko'cha ko'ylarda quloqiga moslama taqib olib musiqa eshitib ketayotgan yoshlarga ko'zingiz tushgandir.
Siz ham player sotib olib, sanab o'tilgan vaqtlar mobaynida chet tilidagi matnlarni tinglashingiz mumkinmi? Bu usuldan ko'pchilik foydalanadi. Kechki paytlar uyqudan oldin 2 soat vaqtni matn o'qib tarjima qilishga sarflash mumkin. Ozroq mulohaza qilingchi. Siz uchun oqshomlari vaqtingizni bemalol band qilayotgan serial va ko'rsatuvlar shu qadar ahamiyatlimi? Siz yaxshisi menga bo'sh vaqtingizni topishga ko'maklashing. Ha, aytganday, hamkasblaringiz va tanish bilishlaringiz bilan yuzma-yuzma yoki telefondami gaplashadigan, g'iybatlashadigan qimmatli daqiqalaringiz mavjudligini ham esdan chiqarmang. Nimani astoydil qidirsangiz, albatta topasiz. Jumladan vaqtni ham, ayniqsa jiddiy yumushlar uchun. Yana qayta o'qitiraman. O'zingizga javob bera olmasangiz, tilni tinch qo'ying. Bu sohada meni tashvishlantiradigan yana bir jihat bor. Dialoglardagi ohangdorlikning buzilishi. Ingliz tilini o'rganayotgan odam inglizcha ajablanishi, savolni ham inglizcha ohangda berishi va o'sha ohangni tasdiqlashi yoki inkor etishi kerak. Afsuski, hech qaysi o'qituvchi bu masalaga e'tibor ham bermaydi. Axir, har bir tilning o'ziga xos ohangi bo'ladi. Bunday jihatlarga ahamiyat bermaydigan mutaxassislar tufayli bilimlarimizda kemtiklar paydo bo'ladi. Yo'limizda uchraydigan g'ovlardan yana bittasi uyquchanlikdir. Istaysizmi, yo'qmi, chet tildagi matnlarni mutolaa qilayotganda kishini uyqu eltadi. Iljayishga shoshilmang-da, matnlarni baland ovozda o'qish kerakligi to'g'risidagi tavsiyalarimni eslang. Ular bejiz aytilmagan. Aynan uyquchanlikni bartaraf qilish kerakligi to'g'risida xuddi kelishib olinganidek hech kim lommim demaydi. Garchi bu holat hamma o'rganuvchilarga xos bo'lsa ham. Nega shunday? Uyquchanlik ham o'z tinchining buzilishini istamayotgan miyamizning qarshiliklaridan bittasi. Miya juda tinch, lekin qat'iy turib bizning istaklarimizga qarshilik qiladi va kamdan-kam holatlardagina g'olib bo'ladi. Uyquchanlik matnlarni tinglash mobaynida ham yuz beradi. Siz uyquni haydashga harakat qilasiz va unga qarshi o'z bilganingizcha kurasha boshlaysiz. Yuzingizni sovuq suvda yuvib kelasiz, achchiqqina kofe ichasiz yoki bir aylanib kelasiz va uxlab qolasiz. Negaki, siz aynan ishlashni istamayotgan miyaning buyruqlarini bajardingizda. U sizni o'zini qiynayotgan aqliy mashg'ulotdan chalg'ita oldi-ku. Siz shu tariqa o'z ichingizdagi dangasa, ammo tayyor dushmanga yengila boshlaysiz. Xo'sh, qanday yo'l tutmoq kerak? Matnni o'qiyotgan paytda baland ovoz uyquchanlikni yengishga ko'mak bera oladi albatta. Lekin tinglayotgan vaqtda-chi? Bitta to'g'ri usul bor. Harakatlanib tinglash. Aynan shu o'rinda ham mening til o'rganish san'ati mustaqillikni sevishi to'g'risidagi fikrlarim o'z isbotini topmoqda. Hammamiz ortiqcha harakatlarsiz bir joyda o'tirgan holda bilim olishga odatlanganmiz. Maktablardagi tizim shuni taqozo etadi. Orqa partalarda uxlab o'tiradigan o'quvchilarni eslayapsizmi? Dars vaqtida o'qituvchining butun kuch-quvvati o'quvchilarni harakatsizlantirishga qaratiladi. Bolalar esa o'z navbatida ayyorlikni o'rganadilar. O'zlarini go'yo darsni tinglayotganday tutadilar va xayoliy o'yinlarga beriladilar. Bu tizim bizga shu qadar chuqur singdirilganki, natijada biz tilni ham albatta o'tirib o'rganish kerak deb o'ylaymiz. Vaqtimiz yo'qligi haqidagi vaj korsonlarimiz ham shu tushunchalarning mevasidir. Baxtimizga endi biz tilni maktab partasida o'tirib o'rganayotganimiz yo'q, binobarin dangasa miyaga yengilmaslik uchun harakatlarimizga erkinlik bera olamiz. Playerni ishga tushirib, moslamalarni taqingda sayrga chiqing. Albatta, qor, yomg'irli yoki jazirama kunlarda bunga majbur emassiz. Asta-asta qadam tashlab, matnlarni diqqat bilan tinglab boring. Yurib ketayotib uxlab qolgan odamni hayotda ko'rgan emasmi? Aristotel ham falsafiy ma'ruzalarini shogirdlariga tabiat qo'ynida sayr qilib yurgan holda o'qigan. Demak, tilni harakatsiz o'tirgan holda o'rganmagan ma'qul.
Bu mening shaxsiy tajribamdan muvaffaqiyatli o'tgan usullardan biri. Men suxandonning chiroyli, sokin ovozini tinglagan holda so'zlarni qayta-qayta takrorlab, o'nlab kilometr yo'l bosar va vujudimda tetiklikni, miyamda ajib bir tiniqlikni his qilardim. Bu sayr sizga tanish yo'nalish bo'yicha o'tsa maqsadga muvofiq bo'lardi. Toki sog'lig'ingizga hech qanday yo'l hodisalari tahdid solmasin. Kiyimlaringiz, ayniqsa oyoq kiyimingiz qulay bo'lsin. Mabodo yon atrofingizda sayr uchun qulay yo'lkalar bo'lmasa, bu ishni uy ichida ham amalga oshirsa bo'laveradi. Faqat uy havosi toza bo'lsin. Agar sizning yurish va yugurish uchun mo'ljallangan harakatlanuvchi yo'lak trenajeringiz bo'lsa, nur ustiga nur. Biror mashg'ulot mobaynida qattiq uyqu bosaversa, hamma bilan ham shunday bo'ladi deya olmayman. 20 daqiqa mizg'ib olish mumkin. Grammatikani o'rganayotganda nima qilamiz? Deb so'rashganda menda. Mening lug'atimda grammatikani o'rganish degan jumlaning o'zi yo'q. E'tiroz bildirmay turing. Grammatikani so'zsiz o'rganasiz. Shunday qilib, bugungi darsimiz ham o'z nihoyasiga yetdi. Agar sizga video manzur kelgan bo'lsa, kanalga obuna bo'lishni yoki kanalimiz yonidagi obuna bo'lish yoki podpisatsiya tugmachasini bosib qo'yishni unutmang. Agar sizga ushbu video darslar manzur kelayotgan bo'lsa, chet tilini o'rganayotgan do'stlaringizga ham ushbu video darslarini tavsiya qilishingizni so'rab qolgan bo'lardim. E'tiboringiz uchun rahmat. Kelgusi darslarda ko'rishguncha xayr.